Hurmatli obunachilar, ko'chma tandirimiz qurib tayyorlatdik. Bu balonda pishgan variant. Xohlasangizlar xumuzda pishgan variant ham bor. 120-130 so'msa ketadi bu. Yani ishlarına garantiya. Umuman sizni ham tushmadi ichine. Xudoga shukr. Shundan ko'chma tandirlarni zakaz etaverasizlar. Ustuna mazar ko'ramiz. Har xil variantlarda urib beraveramiz mazar ekan. Xohlasangizlar qora, xohlasangizlar ko'k, xohlasangizlar oq, xohlasangizlar sariq. Yalashib yetkazib beraveramiz. Telefon nomerlarini qoldiraman, telefon uraverasizlar. Alaykum hurmatli obunachilar. Ko'chma tandirimiz qurib tayyorlatdik. Bu balonda pishgan variant. Xohlasangizlar xumuzda pishgan variant ham bor. 120-130 so'msa ketadi bu. Yani ishlarına garantiya. Umuman sizni ham tushmadi ichine. Xudoga shukr. Shundan ko'chma tandirlarni zakaz etaverasizlar. Ustuna mazar ko'ramiz. Har xil variantlarda urib beraveramiz mazar ekan. Xohlasangizlar qora, xohlasangizlar ko'k, xohlasangizlar oq, xohlasangizlar sariq. Yalashib yetkazib beraveramiz. Telefon nomerlarini qoldiraman, telefon uraverasizlar.